İsmail aleyhisselam öz ahlini zakatga, namazga buyurgan ekanlar. Avlodlarini mana shunga chaqirgan ekanlar. Namoz zakot bo'lgan, keyin yo'qotib yuborishgan. Makka mushriklari aynigani keyin aynigan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam kelgan paytda namozni yo'qotib yuborishgan edi. Namoz bo'lgan u yo'q, namoz o'qimay qo'yishgan edi. Zakotni ham yo'qotishgan edi. Illo hajning ba'zi amallari qolgan edi, haj qilib turishar edi. Uni ham oyog'ini osmondan qilib tashlashgan edi hajni ham. Shu Ka'bani yalang'och bo'lib tavaf qilishar, chulla cholishar, qarsay cholishar, Safo Marvada yurishar edi. Safo Marvada butlarni qo'yib olib, o'sha butlarga sig'inishar edi. Mana shunaqa hajning ba'zi bir amallari qolib, qolgan dinning qolgan amallari yo'q bo'lib ketgan edi. Nega Ismoil alayhissalomni va'daga vafo qilardi deb aytiladi desa, asarlarda keladi, Ismoil alayhissalom bir kishiga va'da bergan ekan. Sen bo'ldi, borib kelsang, men shu yerda turib turaman, borib kel degan ekan. 3 kun o'tibdi, 3 kundan keyin kelibdi. Hadisda keladi bu. Hadisda kelgan. 3 kundan keyin haligi odam endi yana yo'l tushib qolib, hali ham turibsanmi desa, senga va'da berganman-ku degan ekanlar. Men seni esimdan chiqib qoldi, qaytib kelaman deganim, uchrashamiz deganim, uzr. Men sen ketgan bo'lsang kerak deb xotirjam bo'lman desa, men va'da qilgan edim, meni qiynab qo'yding degan ekanlar. 3 kun hozir kelaman desa, men turaman degan gapiga vafo qilish uchun 3 kun turgan ekanlar o'sha joyda. Hadis sharifda mana shundoq bayon qilinadi.